Jonim mani, jo'ra. Ha, jo'ra. Man san singlingga uylanmoqchiman. E, man san qanaqaligingni bilaman-ku, sanga beradigan singlim yo'q mani. To'ylar muborak. Ha, iflos. Barib uylandi-ya. Ertalabdan zo'r ketadi. Shu ko'zingizni ochishingiz bilan nos chekolmasangiz bo'lmaydi, a? Sizga shu nos chekishni o'rgatgan odamni qo'llari sinsin. Yo'q, undaydimi? Iloyo ilovanda qo'lginalari sinsin. Obbo, bekor qarqadingda. O, singlim. Ibi akajon, qo'lingizga nima bo'ldi, sindimi? A, bir palakat keldi-da. Yaxshi o'lib ketdi deb qarg'ama, bo'lmasa jo'ramdan ayrilib qolayin. Aka, kuyovingiz mana bu qiz bilan gaplashyapti. Dachaga qachon chiqamiz? O'tgan safargi sheringizni ham olib oling debdi. E, sherikdan so'rabdimi? Chop, san ichkariga kirgin, men o'zim gaplashaman kuyov bilan. E, menga qara. Zulm. Jo'ra, uylanding-ku. Yig'ishtir shunaqa ishlarni. Ey, jo'rajon. Ha. Turkiyaga borib kelgan Damas'ni berib haydab ko'ray. Buni sanga emas, obunachilarimga beraman. Qanday qilib? Легендарный shou qilib, hozir homiylar yig'aman, 30 mingtadan 80 mingtagacha jonli auditoriya o'tkazib beraman. Homiy tanishlaring bo'lsa, men nomerga telefon qilsalar qo'shib qo'yaman. Bermaysan, ha? Yo'q. Hozir. Xotin! Aka! Ma, Assalomu alaykum, bratim, qandaysiz? Крыса. Bolalar, massajga bo'lmaymizmi? Zo'rlardan keldi. San kuyov, san qaynaka. Sanlar bilan bir joy borib bo'lmay-ku bo'pti. San borsang, men ham boraman.